keçəki bugün paketlərəm o kub nəsəni adamga dalalat qıladı ki, cüda xalqımızda aldı da hələ qarzımız kub adamlarımızga şərait yaratmaganımız üçün ular maaşı begana yurtlarda barıb iş qıdırıb yürgənləri bu albatta davlat nöqtayi nazardan davlat davlatçılık, davlat rahbariyatı hamma tizimdagi şu rahbarlarga bo'lgan bu eng katta xato va kamchiliklarimizni o'z vaqtida qilmaganimizdan dalolat beradi. Shuning uchun ular shu begona yurtlarda sarson, sargardon degan gap bekorga gap emas. Bechoralar u ularning ham umidi bor Xudodan. Ne umidlar bilan shu bolamni boqaman, otamga bir so'm olaman deb mana qanday qanday yosh yosh yigitlar deyapti. Yosh yosh yigitlar, yosh hammasi. Hammamizda mu'min musulmonlar shu hammasi o'zbekistonliklar. Albatta, yani odam juda katta qayg'uda ota-onalarga hamdardlik yubordik. Bismillahirrahmanirrahim. Vesiqal ladina ittaqaw rabbahum ilal jannati zumara. İnneke entes semiul alim bi rahmetike ya erhamer rahimin dergahinde kabul kıl. Amin.